Jahon obodligi ustoz bilandir. Dilda qaror bo'lmas ustoz bo'lmasa. Kamolot, kushufot ustoz bilandir. Ishda baror bo'lmas ustoz bo'lmasa. Yo'qdan olim bo'ldi otamiz odam. Haqdan ta'lim oldi sarvari olam. Sabab olaminda bul kuni bekam. Ilmu anvor bo'lmas ustoz bo'lmasa. Har yo'l, har sohaning bir piri bo'lur. Ehtirom dil ahlin tadbiri bo'lur. Har ishda ustozning bir siri bo'lur. Kashfi asror bo'lmas ustoz bo'lmasa. Ustoz qadrin bilur har qalbi salim. Hayot darslaridan bergaydir ta'lim. Dillar ardog'ida aziz muallim. Kimsa sardor bo'lmas ustoz bo'lmasa. Ustozlar, aziz ustozlar, biz sizlarni quyoshga o'xshatmadik. Quyoshning yuzlarini bulutlar qoplar. Ustozlar, biz sizlarni chinorga o'xshatmadik. Chinorning barglari bevaqt to'kilgay. Hilolga o'xshatgumuz yo'qdir aslo. Hilolning yuzlari dog'lanib borar. Ustozlar, siz bizlar uchun eng aziz va mo'tabar insonsiz. 1 oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni muborak bo'lsin.